Instagramga 8000 ta bo'lganimiz munosabati bilan man sizlarga katta bir скидка e'lon qilmoqchiman. Ya'ni bu скидка nima uchun? Bu скидка kursimga, qizlarjonlar. Kursimda 150 tadan oshiq darslik bor. Noldan boshlab bemalol o'rgansanglar bo'ladi. Kursimda nima darsliklar bor? Har xil turdagi fatalar, смола, чулетка, паяльник, texnikalar hammasi bor. Tilla qoshlar, diademalar, qanaqa diademalar o'rganmoqchi bo'lsanglar, hammasidan bor. Zanjirli diademalar, shokildali diademalar, har xil чулетка lar, matodan do'ppilar, bemalol o'rgansanglar bo'ladi. Qizlarjonlar, kursim скидка narxda 89 ming so'm. Bunaqasi umuman bo'lmagan, hech kim bunaqa скидка e'lon qilmagan. 150 tadan oshiq darslik, qizlarjonlar, даже 1000 so'mdan ham to'g'ri kelmaydi. 89 mingga 150 tadan oshiq darslik sotib olsanglar bo'ladi. Kurs скидка da, bemalol qatnashsanglar bo'ladi, qizlarjonlar. Charchamanglar, hammaga omad, ko'ngillar yaxshi o'tsin.